rossiya prezidenti etib qayta saylangan vladimir putinning minskga o'ttiz birinchi may kungi tashrifi chog'ida belarusga moliyaviy yordam va ma'naviy dastak taklif qilingan putin va belarus prezidenti aleksandr lukashenko o'rtasidagi uchrashuv belarus rahbarining minsk tashqarisidagi o'rmonda joylashgan qarorgohida bo'lib o'tgan muzokaradan so'ng lukashenko vladimir putinning tashrifidan juda mamnun ekanini aytib unga minnatdorlik bildirdi

muzokaradan so'ng vladimir putin rossiya va mdh davlatlari belarusga va'da qilgan uch milliard dollarlik qarzning navbatdagi to'rt yuz qirq million dollar qismini berish haqida kelishuvga erishilganini ma'lum qildi rossiya rahbari qarzning to'rtinchi qismini berish haqidagi muzokaralar yaqin fursatda boshlanishini so'ziga qo'shimcha qildi putinning belarusga tashrifi chog'ida unga ros atom davlat atom energiyasi korporatsiyasi rahbari sergey kiriyenko hamrohlik qildi kiriyenko belarusda yangi atom elektr stansiyasining birinchi bosqichi qurilishini moliyalashtirish bo'yicha kelishuvga erishilganini bildirdi vladimir putin bu rossiya belarus munosabatlari tarixida eng yirik loyiha bo'lishi mumkinligini urg'uladi особо выделю проект сооружения белорусской аэс

rossiya hukumati mazkur loyihani amalga oshirish uchun minsk rasmiylariga o'n milliard dollar qarz ajratishni taklif qilgan xabarlarga ko'ra lukashenko putinga belarus moskvaning eng yaqin va eng sodiq ittifoqchisi ekanini aytgan rossiya prezidenti vladimir putinning birinchi iyun kuni berlinda germaniya va fransiya rahbarlari bilan uchrashishi rejalangan muloqot chog'ida iqtisodiy hamkorlik masalalari jumladan shimoliy oqim gaz quvuri loyihasini amalga oshirish suriyadagi vaziyat va boshqa masalalar muhokama etilishi kutilmoqda